Bu o'qish yoki ofis ishlari uchun eng optimal noutbuk. Bikon brendining Smartbook noutbuklari talaba va o'qituvchilar hamda ofis dasturlarida ishlovchilar uchun sifatli va бюджетный noutbuk. Noutbukimiz 15,6 dyuymli Full HD ekran, barmoq izi skaneri va barcha kerakli portlarga ega. Xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, Intel Celeron N5095 protsessori, DDR4, 8 gigabaytlik operativ xotira va 256 gigabaytlik SSD doimiy xotira bilan jihozlangan. Bu xarakteristika ofis dasturlari Word, Excel, PowerPoint va CRM platformasida qotmasdan uzoq muddat ishlash imkoniyatini beradi. Bikon noutbuklari 12 oylik rasmiy servis kafolatlariga ega va eng muhimi, aynan shunday xarakteristika, funksiyalarga ega noutbukni bizdan arzonroq narxda boshqa hech qayerdan topolmaysiz. Noutbuklarni chegirmali narxda xarid qilib, qo'shimchasiga sichqoncha va kovrikni sovg'a sifatida olish uchun hoziroq pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.